Ha dostlar, Qo'qon mashina bozoriga yetib keldik. Nexia 1 so'ragan obunachilarimiz uchun Nexia 1lardan boshladik. Hop, 90. 6000 dan tushib beriladi. Dangal odam bo'lsa 5000 ga berib olasizmi aka? Yarim mingdan. Aka, Rossiyada bitta obunachimiz bor-da, oqtaryapmiz. Yo'li taqilib, xudolasa qilib berasiz. Altın atrafta telefon kısım mı? Numaram uzun namda, numar diyeyim. Doğrusu, dengel adam ekeniz, bizden dengel sorup duramız. Siz mi? Karabörümün yürgen çok kısım etti dostlar. Maskeler bilen bile, yenge mi? Kim yetti? Assalomu alaykum dostlar, sizler bilan UzDrive admini Islomjon. Sizlarni g'oyibona sirli ravishda ko'rib turganimdan juda ham xursandman dostlar. Qo'qon mashina bozoriga yetib keldik. Xudo xolasa sizlar so'ragan mashinalarni ko'proq chiqarishga harakat qildim. Orqadan dehqonlardan va bu tomondan nimaga o'talmadim. Pachtalar qatoriga o'talmadim, atak. Qolgan mashinalarni chiqarishga harakat qildim, dehqonlarga o'tib orqa tarafdan chiqarishga harakat qildim. Video yoqsa like basıp, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ysangiz, juda ham xursand bo'lamiz. Do'stlaringizga podelist tugmasini bosib qo'ysangiz, juda ham xursand bo'lamiz. Videoni boshladik do'stlar. Ha do'stlar, Qo'qon mashina bozoriga yetib keldik. Nexia 1 so'ragan obunachilarimiz uchun Nexia 1lardan boshladik. Hop, 98-yilda ishlab chiqarilgan rangli oq svetli ushbu avtomashinamiz. Doverniskaga ham berasizmi aka? Ha aka. Doverniskaga ham berasizmi? Doverniskaga ham beriladi. Yurgani qancha aka? 313 ming yurgan. Motor bo'lgan? Motor bo'lgan, obketkadan chiqqan, ha, olasan. Oldi orqasini bitta ochib ko'rib olsak, aka egalaridanmi yoki tirichilikdanmi? Egalaridan, xudo xolasa. Mana o gidravlikamiz bor, akkumulyatorimiz yaxshi holatda, 3-chi pokoleniya reduktorimiz, motor moyi yemaydi, xudo xolasa. Oldilari, lanjerollari butun ekan ushbu avtomashinamiz, xudo xolasa. Tak. Kraskasi? Atpatida bor. Udar bo'lmagan, xudo xolasa. Suvagi butun mashina ekan ushbu avtomashinamiz. Hop. Mana orqadan ko'rinishlari do'stlar. Ko'rindigiga umiddaman. Ustalik temir metan o'rnatilgan. Mana tay qismlari. Orqasi ulanmagan, aka. Yamaga olib tushib tur, tekshirib olaveramiz, xudo xolasa. Shunka bo'lgan ekan. Narxini qancha deyapsiz, aka? Narxini ko'rib deyapsiz. Tur deyapsiz, aka jitcha tikka aytyapsiz, yo'lida qiling, bozor jinda tashadi-ku karantinda. Tashadi-yu. Olegon odam so'raydi. Bularini yopishtiraylik. Yo'q, bulari endi olegon odamlar. Qanchaga bermadingiz? Mahallada qilgandir. Ha. Qanchaga bermadingiz? Turga bermadik. Jinda qo'shilsa ketadi, xudo xolasa. Ha. Boshqa pul, boshqa mashinaga bartergachi? Yo'q, yo'q. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini bankda olib bersak shuni bo'laveradi. 1-2 oyga ajdaniyasi? Bankdan olib bersangiz bo'laveradi. Bankdan olib bersa bo'laveradi, ajdaniyasichi? 1-2 oyga yetmaydi. Yo'q, ajdani yo'q. Faqat naqd pulga kelishiladi egalaridan, do'stlar, dehqonlardan. Bozoringizni bersangiz, aka. Dehqonniki. Bozorlaringizni bersangiz. Navbatdagi Nexia 1 avtomashinamiz, stanoy svetda. Hop, 2007-yilda ishlab chiqarilgan, balonlari yaxshi holatda. Hop, hadovoylari yaxshimi aka? Hadovoy yaxshi. Hadovoylari yaxshi. Yurgani qancha? 475 000 motor bo'lganmi? Motor bo'lmagan. Ko'lsalangan? Ha, ko'lsalangan ekan do'stlar, motor bo'lmagan ekan. Xo'p. Opa, mana bu tomondan ko'rinishlari. Kraskasi nech foiz aka? Tomdan pasi. Ashvist bo'lgan ekan-da, g'ishting. Aka, shuni ushlab turasiz-a, shuni ko'rib olamiz. Opa. 100 talik temir metan. Orqalarimiz butun, ha? Qoldi pecha. Xohlasa. Zapaskasini kelishsa yo beraverasizmi aka? Yo beraveradi. Tak, doverniskaga ham beraverasizmi aka? Yo'q. O'tkazib olishga. Toza egalaridan, dehqonlardan aka. Dehqonlardan. Bo'ldi, ochib bergan aka.
Dons motor, 3 pakalini reduktorimiz, gidralika, akkumulyatorimiz yaxshimi? Akkumulyatorlari yaxshi, xudo xolasa. Oldi orqasi yaxshi butun. Bugundan ham. Tak, nay tomonda bu yerda jinday bor ekan-a? O'zi ponni sepilgan dedingiz-ku. Narxini qancha dedingiz aka? 4.5. 4.5 ming jinday tikka aytyapsiz aka, bozor tashadi. Yo'lida qilib olayga odamga yo'lida qilib bering. Aka, 3ta atrofida bitadimi ishimiz? 3850 ga bermaganmiz. O'sha bermaganingizga narxini aytsang. Gaplashamiz. Telefon qilinglar, gaplashamiz deyilyapti. Boshqa mashinaga barterga? Bo'laveradi. Kelishaveramiz. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini variantga? Yo'q. Bank orqali? Bank orqali bo'lsa bo'laveradi. Bank orqali bitqisa bo'laverar ekan. Bozorlayni bersang aka, sog' bo'linglar aka. Navbatdagi Nexia 1 avtomashinamiz 99-yilda ishlab chiqarilgan. Sarig'dan so'ragan obunachilarimiz uchun sariq rangda. Balonlari yaxshi holatda. Yurgani qancha? Tayyor litsenziyalari bor. Aka, tirichiliklarmi yo egalardanmi? Egalardan. 500 3000 km yurgan ekan. 503 yurgan ekan. Xo'p, motor bo'lganmi? Motorlar tiniq. Rasul tiniq qo'yilgan, xudo xolasa. 12000 to'lab kuniga yetib ketilar ekan. Gidralikamiz bor, 3-chi pakalini reduktorimiz bor. Moyemeda? Yo'q, yo'q. Akkumulyatorimiz as. Yaxshi holatda akkumulyatorlarimiz. Oldilari butun. Oldi orqasi butun-a. Mana oldilarining og'zi orqasini ham ko'ramiz, do'stlar. İç holatlari yaxshi holatda shu avtomashinamiz. 100 talik temir meta o'rnatilgan. Tak, orqalarini. Hop, mana zapaskasi bor, yurgan, tushgan, yetib olishga yetadi, xudo xolasa. Damkiratkichlari bor. Oba. Aka, narxini qancha deyapsiz? 3000 dan tushib beriladi. Aka, karantinda jinda bozor tashadi, yo'lida qilaylik. 2800 deyapsiz. 2800 ga naqd sanasa? Ha, naqd sanasa 2700 ga beraman. Naqdga. Naqdga. O'zaro 6 oy, 7 oy variant kelishadigan holat yo'qmi? O'z pullar yengilmi? Boshqa mashinaga barterga kelishini o'radi. Bank orqali bunga bank beradimi? Yo'q, bermaydi. Naqd pulga kelishlar ekan, do'stlar, realni olgan bo'lsalaring, yana ham tushib berasiz, xudo xolasa. Yo oxir o'shanga to'g'ri. 700 ga beradi. Bozoringiz bersa aka, sog' bo'ling. Avtomashinalarimiz Nexia 2 lardan boshladik. Ko'ringlarchi do'stlar, Dons motor nechinchi yil aka? 9 ekan-a. 3-chi pakalini reduktorimiz yopmay qo'yilgan aka. Gidralikamiz, akkumulyatorimiz atlan yaxshimi? Yaxshi. Motor moyamaydimi? Yo'q. Yurgani qancha? 290 necha milliondan. Motor bo'lganmi? Motor yaqinda bo'lgan. Motor yaqinda bo'lgan. Obkatkadan chiqqan-a, xudo xolasa. Balonlarimiz yaxshi, hadovoylarimiz yaxshimi? Hadovoylar zo'r deyilyapti. Aka, egalardanmi yoki tirichilikdanmi? Tirichilik yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Chixollari yangi taqib qo'yilibdi, do'stlar, mana ichki holatlari. Xo'p, poliklar tashlangan, bo'lganda ham orqasini hozir bitta ko'rib olsak. Hop. Mashina ochib yuborasiz aka. Hop. Ana, ochilib qolganda. Ana, ochildi. Va nihoyat ochildi. 100 talikmi temir meta? Temir metan, hop. Zapaskalarimiz yaxshi holatda. Orqalari butun, xudo xolasa. Mo'ycha bo'lganiga jinda nima bo'pti? Hidlanib qopti. Orqasi. Hop. Kraskasi qanaqa aka? Kapot qanot kirillo. Kapot qanot kirillo. Ichiga o'tmaganmi? Yo'q. Ichiga o'tmagan. Narxi qancha deyapsiz aka? 4200. 4200 chami bor. Aka, 3.5 narx sanasa ketadimi? Jinda bor. Qanchaga bermadingiz? 700. O'sha bermaganingizga sanasak? Kelishaman. Kelishib olishimiz mumkin. Boshqa mashinaga bartergachi? Boshqa mashinaga barterga kelishni imkoniyati bor. Aka, yarim pulimiz naqd. Qolganini variant imkoniyati o'qib berasizmi? 2 oygacha beraman. 2 oygacha ajlanasi bor ekan, xudo xolasa. Bank orqali ham bitqisa bo'ladi. Mana do'stlar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling. Bunachilarimiz uchun mana Gentra avtomashinasi nechinchi yil? 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha? 96000 km yurgan, balonlari yaxshi. Magic Air putlar o'rnatilgan shu avtomashinamizga. Hop, ikkinchi payissa yana? Yo'q. Ha, ikkinchi payissa. Ikkinchi payissa do'stlar, oldi orqasini ochamiz, ko'ramiz. Bo'lganda ham mana ichki holatlari. Hop. Yaxshi holatda. Tirichilikdanmi yoki egalardanmi? Egalaridan. Kraskasi necha foiz? Toza. Toza. Petnorex topcha yo'q-a? 100 talik temir meta o'rnatilgan shu avtomashinamizga.
Birinchi pakalini. Damkirat kulish zapaskamiz bor. Holati yaxshi. Davernskiy ham beraverasizlarmi? Davernskiy ham berilaverar ekan. Xo'p. Deganda, hozir oldini ko'ramiz. Do'stlar. Ova. Xo'p, Eurotor italyanskiy gazlarimiz bor ekan, ABS sistemamiz, gidravlikamiz, akkumulyatori yaxshi, konditsionerlari bor. Motor moy yemaydi. Xolasa. Narxini qancha deyapsizlar? 9.5 kami bor. Qanchaga berishmadi endi? 9.4 ga berilgan yo'q, jinni qo'shilsa ketadi, xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Yarim pulni naqd pul variantga? Bank orqali. Bank orqali bitqisa bo'ladi. Xo'p. 1-2 oy ajdanasi bormi? Yo'q. 1 oygacha. 1 oygacha ajdanasi bor, xudo xolasa. Bozorlaringni bersin, sog' bo'linglar. Bugun obunachilarimiz uchun navbatdagi avtomashinamiz, Lacetti avtomashinasi. Nechinchi yil ekan? 2006 kabi esdan chiqqan. 2007? Ha, 2006 Koreyski. Yurgani qancha ekan? 150 ming yurgan. Balonlari yaxshi ekan, hadoylari yaxshi, ha? Davernskiy ham beraverasizmi? Beraveraman. Davernskiy ham berilaveradi. Oldi orqasini hozir ko'ramiz. Xo'p. Egalaridanmi aka? Egalaridan. Xolasa, orqasini ochamiz, oldini ochamiz. Luks oyna ko'targichlari. Xo'p. Birinchi paysa. Birinchi paysa mana ichki holatlari, do'stlar. Holat ideal holatda. Xo'p, oldinlarini ko'ramiz. Deganda, xo'p, 1.6 ekanda. 1.6 gidravlika, Derkor akkumulyator, Atlan akkumulyatorimiz, ABS sistemamiz. Xo'p, 3-chi pakalini reduktorimiz bor ekan, do'stlar, gaz o'rnatilgan, stanovka qilingan. 100-talik temir metalmi? 100-talik temir metal ekan. Orqalarini bitta ko'rib olsak. Xo'p, mana orqalari. Ko'rindi umiddaman. Oba, mana zapaskasi bor. Yetib olishga yetadi, tizliq o'chgan ekan. Xolos. Nech foiz kiraska dediz aka? 30% chiqsa chiqadi. Sapochoylardami? Petnolari bor. Oldi kapotda ham bor ekan jinni. Xo'p. Narxini qancha deyapsiz aka? 6000 dan tushib beriladi. Dangal odam bo'lsa 5000 ga berib yuborasizmi aka? Jinni qo'shsin. Qanchaga bermadingiz aka? Birinchi bozori xudo xolasa. Birinchi bozori boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Kelishding ko'nati yo'q. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini variantga? Variant bank qilsa bo'ladi. Bank orqali bitqisa bo'ladi. 1-2 oy ajdana qilib bering aka. Bozori yo'q. Bo'ldi, telefon qilaverar ekansizlar do'stlar. Variantga jiddiy imkoniyati bor ekan, xudo xolasa. Bozorlaringni bersin aka, sog' bo'linglar. Obunachilarimiz uchun Nexia 3 avtomashinasi nechinchi yil aka? 17 yil. 2017 yurgani qancha? 39 ming birinchi paysi? Ikkinchi paysi bu yerlarni bo'yab berish kerak ekan, xudo xolasa. Mana qora chiqqanda. Qora chiqqan. Oldin orqasini ko'rsak, hop, mana ichki holatlari, do'stlar. Xudo xolasa, egalaridanmidi? Egalaridan. Bo'ldi. Hop, yurganini so'radik, ichki holatlarini ko'rdik. Chiqimi yo'q, xudo xolasa, mana do'stlar. Qimmat poliklardan tashlangan. Davernskiy ham beraverasizmi? Davernskiy o'tkizib olaveradi nomiga. Nomiga o'tkizib olaveradi ekan. 90-talik temir metal zapaskamiz. Zapaskamiz tushmagan, holati yaxshi, holati. Eurotor italyanskiy ekan-da? Eurotor italyanskiy gazlarimiz. Shu oldi balonni almashtirish kerak ekan-da? Balonlar ichida o'rtacha sosteyana, balonni yangilash kerak. Balonlar yangilash kerak. Rasxod shu ekan. Eurotor italyanskiy gazimiz, 1.5 avion motor, 16 ta grapper, 4 ta poshin. Konditsionerlarimiz ishlaydi. Xo'p, Derkor akkumulyatorimiz bor. Gidravlikamiz ham bor ekan. Bo'ldi. Tak. Kraskasi? Toza kraskasi. Sizilgan qirilgan joyi? Yo'q, unaqa joylari yo'q. Xudo xolasa, xijolat qilib qo'ymaydi. Yo'q. Narxini qancha deyapsiz aka? Narxini 7200 deyapmiz. 7200 ozgina kami bormi? Endi ishqoziga kelishtiramiz. Aka, Rossiyada bitta obunachimiz bor-da, oqtaryapmiz. Yo'lida qilib, xudo xolasa qilib berasiz. Oltin atrofida telefon qilsinmi? Yo'q, oltin atrofidagi mashina emas, endi rodnoy mashina. Rodnoy mashina, endi bozor so'rab ko'ramiz aka. Ha. Imkoniyati qancha yana atrofida? Telefon qilaylik. Endi mashinani ko'rsa, telefon qilsa, gaplashaveramiz endi. Yo'lda qilib, xudo xolasa. Xudo xolasa. Qanchaga bermaysiz aka?
Endi 6.5 ming berganimiz yo'q. O'sha bermaganingizda atrofida kelishamizmi? Yo'q, yo'q, qo'shadi. Jinda qo'shadi, xudo xolasa. Boshqa mashinaga batterga? Batterga men sotish kerak, puli kerak. Bank orqalichi? Bank orqali ham gaplasha olamiz. Bank orqali ham bitta bo'laveradi. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Ergo obunachilarimiz uchun ushbu Lacetti avtomashinasi nechinchi yilga? 2012-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha? 200 ming yurgan. Motor moyi emadimi? Yo'q. Balonlarimiz yaxshi, xudo xolasa. Xo'p, tonirovkaga ruxsati bor, ha? Bor. Tonirovkaga ruxsati bor. Xadovoyda? Hamma yo'q. Xadon hamma yo'q, zo'r, xudo xolasa. Xo'p, davernizga ham beraverasizmi? O'zlarining nomida, egalaridanmi? Egalaridan. Xo'p, mana do'stlar, ichki holatlari. Xo'p, egalaridan ekan. Oldi orqasini ko'rsak, mana ikkinchi payisi holati. Toza ikki. Mana bu yerlarni ham bitta ko'rib olaylik. Mana do'stlar, toza ikki ekan, tili tortishgan mana. Toza ikki. Xo'p. Tak. Mana zapaskalar tushmagan, 100 talik temir metan. Buni ham qarang. Holati ideal holatda, xudo xolasa. Zavodskoy shumka bo'lganda ham. Tak, orqasini oldini ko'rib olsak endi. Kraskasi nech foiz biz aka? İkita kalenkasida? Adat 2012. Motor moyi yemaydi, xudo xolasa. Moyi yemaydi umuman. 18 motor, gidral aka, akkumulyatorimiz? Akkumulyator Kondisionerimiz ishlaydimi? Ha, hozir ham. ABS sistemamiz bor, xudo xolasa. Bo'ldi, gap yo'q. Chiqim yo'qmi aka? Tekshirib olaveramizmi ustasini olib kelib? Pulini sanasa kelishaveramiz, xudo xolasa. Narxini qancha deyapsiz aka? 7.5 kami bor. Aka, nomeri ham o'zimning nomimda, nomerni ham shunday beraveraman. Xudo xolasa, dangal odam ekansiz. Biz ham dangal so'rab ko'ramiz. 6.5 da atrofida berib yuborasizmi? Qanchaga bermadingiz? 7.5 kami. 7.5 kami bor, qanchaga bermadingiz? Endi keldim, xudo biladi, endi bir kalenka. Ikkita kalenkasida bor ekan, karnizlarida. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga kelishni imkoniyati bormi? Bo'laveradi. Yarim pulimiz naqd bo'lib, 1 yilgacha variantga? Yo'q, yo'q, unaqa yo'q. Va bankgacha? Ha, bo'laveradi. Bankka kelishni imkoniyati bor. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Obunachilarimiz uchun ushbu Lacetti avtomashinasi, do'stlar, stankaga chiqib Xorish tog'ani mashinadan ko'rsatyapmiz. 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha? 149 ming kilometr yurgan. Balonlarimiz yaxshi holatda. Hadovoylari yaxshi, ha? Hadovoylari yaxshi. 1-2 qilingan paysasi. Oyna ko'targichlari oldi orqasini ko'rsak, mejigar mejigar pultlarimiz bor ekan ushbu avtomashinamizda. Barlar, audio sistemamiz qani? Buzilib qoldi. Kelish bo'lsa men tamom beraveraman. Yeshcha o'tiban berilaveradi. Ha, xudo xolasa. 18 motor, 16 klapan, 4 poshin, gidralika, ABS sistemamiz, akkumulyatorimiz? Yangi. Yangi. Kondisionerlar ishlaydi. Ishlaydi. Motor moyi yemadimi? Yo'q. Xudo xolasa. Chiqimi yo'q. Xudo xolasa. Chuch pekinlina reduktorimiz, mashinaning rasxodi yo'q deyilyapti. Qatta petnosi bor? Mana mana. Mana do'stlar. Qolgan joyi yo'q. Yo'q. Xudo xolasa. Radnoy toza deyilyapti ushbu avtomashinamiz. Kalenkalari? Kalen kelasida yo'qmi? Yo'q, toza mashina deyilyapti. Zavodda o'zlari olib chiqib minishgan ekan. Bir qo'l ekanda, xudo xolasa. Hop, 100 talik temir metan o'rnatilgan. Hop, zapaskalari bilan turibdi. Zapaskasi mana holati yaxshi holatda, damkirat kuluchi turibdi o'rnida, xudo xolasa. Tak, narxini qancha deyapsizlar? 8 mingdan chichabcha tushaveramiz. 8 mingdan ozgina kami bor. Aka, yo'lida qilaylik, bozor tashadi pandemiyada. Shuna deyapti, do'st. Xorish tog'a bilan kelishilaveradi, xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q, yo'q, barterga. Yo'q, imkoniyati yo'q. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini variantga? Bo'laveradi. Bank orqali bitta hisob bo'laveradi, variantga yo'q dedingiz, ha? Bo'ldi, gap yo'q. Yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Xorish tog'a telefon qilasizlar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar degan umiddamiz, xudo xolasa. Bozorlaringni bersin. Achilarimiz uchun mana Sparklar qatoriga ham yetib keldik, do'stlar. Egalaridan ko'ringlarchi, 12-13mi? 12-13. Xo'p, balonlar, gidralika, 3-3 paketli reduktorimiz, 1.5 avio motor. Akkumulyatorlari yaxshimi? Yangi. Yangi akkumulyatorlari. Yurgani qancha dedingiz aka? 161 ming kilometr yurgan. Xo'p, to'rtta yangi balon. Mana ikkinchi payisi mexanika ushbu avtomashinamiz.
difuzorlar o'rnatilgan ekan. Yaxshi, juda yaxshi. Ideal holatda, xudo xolasa. Mana do'stlar. Robolni orqasini bitta ko'ramiz, orqalarini. Xo'p, deganda kraskasi necha foiz aka? 10%. 10% qaysi detalda? Arqa qanotda petno. Bu yerda ekan, bu yerda. Do'stlar. Xo'p. Holati yaxshi 65 dalik temir metan. Zapaskasi tushganmi aka? Tushgan. Toza egalaridan. Ha? Toza egalaridan, ha? Egalaridan. Davinizga ham berasizmi aka? Davinizga ham berilaveradi. Oldi orqasi butun. Xijolat qilib qo'ymaydi ushbu avtomashinamiz. Narxini qancha deyapsiz aka? 5.5 jicha tikka aytyapsiz, yo'lda qiling aka. Kelishtirib beramiz. Qanchaga bermadingiz? Ketilishyapti. Qanchaga? Bermadi, sir bo'lmasa aka. 51 ga bermadi. 51 ga berilmadi. Kecha 51 ga berilmadi. Kecha 51 ga berilmadi. Boshqa mashinaga bartergacha kelishamizmi? Kelishaveramiz, naqd. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini 1 yilga variantga? Yo'q, yo'q. Bankka? Bankka bo'ladi. Bankka kelishni imkoniyati bor. 1-2 oy ajdan yaqib bering aka. Kelishaveramiz. Kelishni imkoniyati bor. Bozorlaringni bersin, sog' bo'linglar. Obunachilarimiz uchun Spark avtomashinasi 2018 yilda ishlab chiqarilgan. 41 ming yurgandingizmi? 41 ming yurgan chokko svetda do'stlar. Maskalari bilan billa yangimi? Yangi. Bo'ldi, gap yo'q. Toza egalaridan aka. Egalaridan 1 euro avtomat do'stlar. Avtomat so'ragan obunachilarimiz uchun maxsus yo'lda qilib kelishtirib beriladi ushbu avtomashina. Kraskasi toza deyilyapti. Hop, davinizga ham berilaveradi. Ha. Davinizga ham berilaveradi. Boshidan boshlab yubordik. Zapaskasi mana tizig o'chmagan holat, ideal holatda damkrat yurishigacha bor. Tizilgan, qirilgan joyi? Yo'q. Yo'q, to'g'risa. Bo'ldi, hozir orqasini, oldini ko'ramiz. Ochib turib ko'ramiz oldini. Xo'p. Oldini ochdik. Ochib ko'rgan ekanmiz. Yopib o'xshadi. Ana, ana qani. Xo'p. 1.5 abiyon 16 klapan 4 poshin yangi akkumulyatorimiz, ABS sistemamiz. Bez gidrolika ekanda. Gidrolikasi yo'q. Ha, buniki tushunarli. Rulimiz nima bo'ladi? Elektronika bo'ladi. Elektronik. Esimdan chiqib qoldi-da. Hop, narxini qancha deyapsiz aka? 8 mingdan tushib beramiz. 8 mingdan tushib beriladi. Bozor jicha tashadi, yo'lda qilaylik aka. Kirishamiz. Qanchaga bermadingiz, sir bo'lmasa? Ha, endi olib chiqdim. Birinchi bozori yo'lda qilib kelishtiriladi, boshqa mashinaga barterga. Kelishaveramiz. Yarim pulimiz naqd bo'lib variantga? Yo'q. Bankka? Yo'q, bankka kelishni imkoniyati bor. Egalaridan yo'lda qilib kelishtirib beriladi. 7 ning tepasida telefon qilaylikmi? Kelishaveramiz. Gaplashar ekanmiz 7 ning tepasida. Bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling aka. Ochilarimiz uchun navbatdagi Cobalt avtomashinamiz, do'stlar, holati ideal holatda. Nechinchi yil aka? 2013 yurgani qancha? 198 ming kilometr yurgan. Davinizga ham berasizmi aka? Davinizga ham berilaveradi. 3-chi payisi Magical pultlari bor. Hop, navorotishnik. Ushbu avtomashinamiz do'stlar. Hop, oldi orqasini ko'ramiz. Mana ichki holatlari do'stlar. Aka egalaridanmi yo tirichilikdanmi? Tirichilikda. Kraskasi qanaqa? Petnosi bor. 2-3 ta joyida petnosi bor. 1.5 abiyon motor, 3-chi paketlangan reduktorimiz, gidrolikamiz, standart tormoz ushbu avtomashinamizda. Xo'p. Qat-qatida asosan petnolari. Naygonda eshigi pastda degan. Xo'p, deganda spoilerlar o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga. Xo'p, zapaskamiz tushmagan ekan. Orqasini ochish imkoniyati bormi aka? Bitta ko'rib olaylik. Endi keldik endi. Riyani jazmani bo'lsa yo'lda qilib tushirib berasa, to'g'ilasa. To'g'ilasa. Uzdir. Bo'ldi aka. Mana zapaskalari 100 talik temir metan o'rnatilgan. Ha, 90 talik. Shunaqa, 90 talik. Narxini qancha deyapsiz aka? 7 mingdan tushib beriladi. Aka, riyani jazmani bo'lsa 6.5 da atrofida kelishamizmi? Qanchaga bermadingiz? 6.5 ga bermadim. Naqsanisa ketadimi? Qo'shsa ketadi. Jinni qo'shsa $50 $100 bilan bitib ketadi, xudo xolasa. 100-200 bilan bitib ketar ekan. Boshqa mashinaga barterga? Barterga bo'laveradi. Barterga kelishning imkoniyati bor, yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini variantga? Naqd.
variant ki, imkoniyati yok. Bir iki üç oyga, ajdanasi ham yok. Bank orqalik. Fakat naqd pulga kelishlarkan do'stlar. Bugun obunachilarimiz uchun navbatdagi Lacetti avtomashinasi. Ko'ringlarchi, nechinchi yil ekan? 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha? 250 ming kilometr yurgan. Motor moy yemadimi? Motor moy yemas ekan. Ikkinchi paysami? Toza 2 deyilyapti shu avtomashinamiz mana do'stlar. Chiqimi yo'q, xudo xolasa. Egalardanmi, tirichlikdanmi? O'zlarining kelgan, dadalarining mashinasi ekan shu avtomashinamiz. Xo'p, deganda shunka bo'lgan ekan, a? Shunkalar bo'lgan ishlar. Holat yaxshi. Atlan akkumulyator, gidravlika, ABS sistemamiz. 2-chi pakelini, yo'q, 3-chi pakelini reduktorimiz, 1.8 16 ta klapanli motor. Kanditsionerlarimiz taylarigacha bor ekan, ishlaydi, aka? Hamma yo'q zo'r. Hamma yo'q zo'r ishlaydi. Hada voyda ish yo'qmi? Hamma yo'q zo'r ekan. Kraskasi nechi foiz? Kraskasi yo'q. Hozir. Petnorex topgan ham yo'q. Mana kalinkada bir qarz bor. Bu tomonda kalinkasida? Ha, chiqib berish kerak ekan, a? Jinni. 100 talik temir metan, zadni vid kamera. Hop, передний камерасы? Бо, мен озади витам 2 тадан. Ха, 2 тадан. Болды, 100 талик темир метан бар. Мана запаскаларыбыз, халат идеал халатта. Оба. Ха, достар, нархыны канча деясыз ага? 7,5 миңнан азгын өтүп берилди. 7,5 миңнан азгын өтүп берилди. Ака, ролду өтөйүн, а? Ролду ака. Ака, pandemiya bo'lib jinda narxlar tashadi aka. O'zingiz ham ko'rib turibsiz. Qanchani atrofida telefon qilinglar endi? 7 ga ozgina qo'shsa berib yuboramiz. Osha 7 ga berib yuboraver aka. Siz obunachilar bo'lsa berib yuboraman. Xudo xolasa, bo'ldi gap yo'q. O'z drive dan desa berib yuboraverasiz, xudo xolasa. Ha, yarim pulimiz naqd bo'lib variantga? Yo'q, 5000 bo'lsa qolganini 2 yilga bank tomon beramiz. 5000 pul bo'lsa variant bankka kelish imkoniyati bor. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Faqat naqd pul bank yo'liga imkoniyati bor ekan. Navbatdagi avtomashinamiz Cobalt avtomashinamiz nechinchi yil? Bu 20 kun bo'ldi salondan chiqqan. 20 kun bo'ldi salondan chiqqaniga, 4-chi paysi ekanda. 4-chi paysi avtomat. Shu nomerlar bilan qo'shib beraverasizmi? Ana bo'lmasa, balonlari yaxshi. Yurgani qancha? Yangi diskadan. Balon umumiy keldi 500 km/cha yurgan deyilyapti ushbu avtomashinamiz. Mana do'stlar, holati ideal holatda. Xo'p, oldi orqasini bitta ko'rib olaylik, yangisini. Xo'p, ba'zi orqalarini pultini olamiz, ko'ramiz. Aka, orqasini ham ochib beramiz-a. Oldini ko'rib turamiz bugungacha. Xo'p. O, aka, mashina bozor ishlagan ekan pandemiyada. Biz bilmay qolibmiz-da, hech kim blogerlar hammasi bexabar qolibdi. Gidravlikamiz, Derkor akkumulyator, ABS sistemamiz bor, kondisionerlar bor, 1.5 abyom 16 klapanlik motor. Holat ideal holatda. Deganda. Tak. Gaz o'rnatilmagan ushbu avtomashinamizga hali qo'llanma kitobchasi, mana zapaskalari tushmagan, chizig'i o'chmagan, dam kirat kulishigacha turibdi. Hali salondan uyga keldi, xolos. Yo, endi sharhlab beramiz-da aka. Kamerada ko'rinmay qolsa deb o'shanga. Birinchi qolding. Xudo xolasa, narxini qancha deyapsiz aka? 7,5 mingdan o'tib beramiz. 7,5 mingdan? Anaqada 50%da bu. Ha, 50%. Hayron bo'ldim, yangi 2,900 dan berishura 2 yil. Aha. Shu, generalni qilib beramiz. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q, unaqaga yo'q. Faqat naqd pulga 7,5 ming pul sanasa ketadi. Yo, 7,5 mingdan o'tib beramiz obunachilaringizga. Xudo xolasa, qanchani atrofida? 2 yilda. Foiz qanaqa ekan? Foizsiz. Foizsiz 0%dan. Yo'q, 0%. 2 yilga 10 millionni qo'shib berasiz deganda, hali bu salonda o'zidan olganman-da. Ha, hali 70% aksiya ketayotgan. 5% unaqa emas-da bu. Tushunarli. Bo'ldi aka, bozorlaringni bersan aka, ikkosini ham yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Telefon nomeringiz? 97lik. 811 2010. Navbatdagi Cobalt avtomashinamiz nechinchi yil aka? 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 250 ming yurgan. Hadavoylari yaxshimi? Motor hadavoy o'ta tiniq deyilyapti. Egalardanmi, tirichlikdanmi aka? Egalardan. Ikkinchi paysi ekan-a? Oldi orqasi poliglar tashalgan ushbu avtomashinamiz, mana do'stlar, ichki holatlari juda ham ideal holatda. Xo'p, deganda
Davinus kim bir orasın aga? Üçüncü paketine reduktörümüz, 1.5 milyon motor, kondisyoner, hidrolika. Akümülatörümüz yaxşı aga? Yangi. Standart tormozumuz, ushbu avtomashinamiz. Aka kraskasi necha foiz? Bu eshikda? Ha, 2 eshikda. 102. Qaysi eshikda? Ikkala eshik. Mana shu ikkala eshikda 102 bor deyilyapti. 100-talik temir metanimiz bor. Ushbu avtomashinamiz zapaskasi mana do'stlar. Tiziq o'chgan, yo'q, sal o'chgan aka. Bir marta tushganmi aka? Bir marta tushgan aka. Hop desek. Davinizga ham beraverasizmi aka? Davinizga ham beraveraman. Davinizga ham beraveraman. Narxi qancha deyapsiz aka? 7000 deyapsiz. 7000 kami bor. Kami bor. Naqd pulsan ega odam bo'lsa 500 dollar so'rasa beraverasizmi? Yo'q, jinni qo'shiladi. Jinni qo'shiladi. Sizga yopishtirib so'rayapsiz aka, ha? Ha. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Faqat naqdga. Naqdga. Jinni variant qilib bering aka. 15000 ga beraveramiz deb. Variantki imkoniyati bor. Bank orqali ham bitsa bo'ladi. Bo'ladi. Bo'ldi gap yo'q. Bozorlaringiz bersin. Sog' bo'ling aka. Albatdagi rangi oq svetdagi Nexia 2 avtomashinamiz. Hop, 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 250 000 km yurgan. Balonlarimiz yaxshi holatda. Motor moyemaydimi? Motor moyemaydi. Lyuks salon ekan. Hop. Lyuks kondisioner deyilyapti shu avtomashinamiz. Holati yaxshi. Chig'ol poli taqib bersak, polik tashab bersak, xudo xolasa. Yaxshi, mejika ro'natib bersak chiqimlaridan. Xudo xolasa. Chiqim endi chexol poli qilish kerak ekan-da, chexol poli taqib qo'yish kerak ekan yangi. Chexol poli. Bo'ldi. Oldini ko'rib turamiz. Hop, ungacha. Davinizga ham beraverasizmi aka? Davinizga ham berilaveradi. Dons motor, kondisioner, gidrolika, derkor, atlan akkumulyatorimiz. 3-chi pakalini reduktorimiz. Moy rasxoti yo'q deyildi ushbu avtomashinamizni. Tak. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir chiqarib olamiz aka. Orqalari butun zapaskasi bemalol yetib olishga yetadi, xudo xolasa. 100-talik temir metan? 100-talik. 100-talik temir metan. Tirichilikdami aka? O'zimiz nomimizda. O'zlaringiz nomlaringizda. Dokumenti bexijolat, xudo xolasa. Aka, kraskasi qanaqa endi? Kapot qanotda. Kapot qanotda? Ichiga o'tgan, o'tmagan? Ichiga o'tmagan. Dog'lasa tekshirib olaveramiz ustasini olib kelib. Dog'lasa. Narxini qancha deyapsiz? 5200 dan ozgina o'tib beraman. 5700? 200. Ha, 5200 dan ozgina o'tib berilar ekan. Aka, variant qilaylik. 970. Variantga imkoniyati bormi variantga? Yo'q. Bank qilib berilaveradi. Boshqa mashinaga barterga? Bo'laveradi. Kelish imkoniyati bor, dog'lasa. Bozorlaringizni bersin aka, sog' bo'linglar. Telefon nomeringiz? 586 36 86 90.